2018 Premier Mordada, X Morda, Malibu va mashina 1.3,5 turbina, бензиновый motorda. Akam, narxi nechi pul, jigar? 10 000, 10 500. A, nomeri yo'qmi? Свежий перегон. Свежий перегон da nomeri yo'q, 10 500 dollarga Premier и Prestige salonlarda, навороченный, o'zini chiroyli diskalari bilan, бесключевой lar bor, слепой zona va память сиденья электрический, фирменный akustika va плавающий сиденья lar bilan mana bunday богатый Prestige salonlarda. Qarang, обшивка larini ham va панорамный lyuklari bilan. Vau, настроение ni ko'taradigan salon ekan. Электронный табло, 107 ming пробег, мультируль, круиз-контроль, обдув, подогрев сиденья, monitor, ручной электрический bor. Vau, панорамный va mana bunday богатый salonlarda, orqa подогрев сиденья larda mashina oppoqqina Premier stoplari bilan 10 500 dollar, 10 500 dollarga без номер. Egasiga telefon qiling, egasi nomeri ekranda pastida.